Зиён нурларини қалбларга олиб кирувчи муаллим Камолот Кирикозгу. У ўзи ёниб ўзгаларнинг йўлини йоритишга умрини бағишлайди. Ушбу касбнинг шарафию масъулияти ҳақида гап кетганда, ҳар бир ходимнинг ўз тажрибаси, иш услуби борлиги, лекин барчаси ҳам таълим соҳасидаги ислоҳотларга муносиб улуш қўшиб келаётгани алоҳида эътироф этилади. Зеро, давлатимиз раҳбарининг ўқитувчи ва мураббийларга йўллаган байрам табригида таъкидланганидек, халқимизнинг энг катта бойлигини, миллионлаб фарзандларимиз, жондан азиз ўғил-қизларимизнинг тақдирини, Ўзбекистон истиқболини сизларга ишониб топширганмиз. Ва бу вазифани масъулият билан адо этиб келаётган сизлар каби фидои инсонлар, келажак бунёдкорларга ҳар қанча таҳсин ва тасаннолар айтсак арзиди. Навбатдаги лавҳамиз Сирдариёдан тайёрланган бўлиб, ёш, аммо фидои устоз ҳақида ҳикоя қилинади. Ўқитувчи, устоз, мураббий бу шунчаки илм берувчи ёки шу соҳада фаъолият олиб бориётган шахс касби эмас. Аслида бу ўз олдига ўта масъулиятли ва юксак манзилларни мақсад қилган катта бир миссиядир. Устоз ва мураббийлар ҳар бир дақиқасини келажак учун сармоя киритишга сафарбар этади. Келажакни ўз маҳорати ва меҳри билан яратади. Ўқиш, ўрганиш осон бўлмаган жараён. Бу вақтда албатта устозларимиз ва мураббийларимизнинг билими ҳамда зукколигига таянамиз. Ўзбекистон таълим соҳасида янги давр. Ўтган 3 йил ҳақиқий фидоиларнинг машаққатли меҳнатини юзага чиқаришга туртки берди десак, муболага бўлмайди. Айни соҳада фаъолият олиб борётган заҳматкаш инсонларнинг ўз қадри, меҳнати рағбат топа бошлади. Бугун барчамиз Ўзбекистонда энг обрўли инсон муаллим бўлиши кераклигини ҳис қилмоқдамиз. Дадил қадамлар билан миллий юксалиш сари одимламоқдамиз. Демак, жамиятда устоз ва мураббий деган мақом яна қайта тикланди. Юртимизда умр йўллари ва yillarni ta'limga, yosh avlod kamolotiga safarbar etgan fidoi insonlar ko'plab topiladi. Ular nafaqat nufuzli oliy ta'lim muassasalarida, ilmiy tashkilotlarda, balki chekka bir qishloqda ham oddiy o'qituvchi sifatida dunyoga yangi nom va iste'dodlarni yetishtirib bermoqda. Ana shunday ustoz o'qituvchilardan biri Sirdaryo viloyatining Boyovut tumanidagi 8-umumta'lim maktabining informatika fan o'qituvchisi Jahongir Ibrohimovdir. Viloyat markazidan 40-45 km olisda joylashgan bu qishloqda ilmga intiluvchan yoshlar ko'p. Ularga esa Jahongir akadek ustozlarning bilimi, ko'magi juda zarur. Oliy o'quv yurtining amaliy matematika yo'nalishini tamomlagan lavhamiz qahramoni hech ikkilanmay qishloq maktabiga yo'l oldi. Bugun esa u ushbu dargoh o'quvchilar uchun sevimli ma'rifat ulashuvchi inson. Ustoz avvalo o'z o'quvchilariga o'rnak bo'la olishi, yuksak insoniy fazilatlarga, chuqur bilim va malakaga ega bo'la olsagina bugungi yoshlarning ko'ngliga yo'l topa oladi. Mehnat jamoasida ham hurmat-e'tiborga sazovor bo'ladi. 2010 yildan beri informatika fanidan bolalarga dars berib kelaman. Hozirgi paytga kelib, mana o'qituvchilarga keng imkoniyatlar yaratilyapti. Kompyuterlar bilan ta'minlangan. Biz o'qib yurgan paytimizni eslaydigan bo'lsak, bizda bunaqa kompyuterlar, bunaqa sharoitlar yo'q edi. Hozir so'nggi rusumdagi kompyuterlar, mana interaktiv bunga o'xshagan doskalar yetkazib berilyapti. Bizga dars o'tish jarayonimiz osonlashdi. Ham bolalarga tushuntirish oson bo'lyapti, bolalarni qabul qilishi ham ko'rgazmali bo'lgandan keyin yaxshi o'zlashtirayapti. Fanlar olimpiadasida o'quvchilarimiz har yili o'rin olib kelyapti. Tuman bosqichida o'rin olib viloyat bosqichiga chiqyapti. Hozirgi dasturlarimizni to'garaklarda, mashg'ulotlarda o'rganib boryapti, dasturlash bo'yicha. Oldin bunaqangi e'tibor yo'q edi. Masalan, ko'p ishlarga jalb qilardik, ta'limdan tashqariga chiqib, qishloq xo'jaligi, paxta yig'im terimlarda. Hozir hamma narsadan ozod qilingan. Qishloq xo'jalik ishlariga aralashganimiz yo'q, faqat o'qish ishlari ketyapti. O'quv dargohida shuningdek ingliz, rus tillari chuqurlashtirib o'rgatiladi. Ustozlarning yangi pedtexnologiyalar asosida dars o'tishi ko'pincha boshqa maktablar uchun o'rnak sifatida namoyish etilar ekan. Olamga teran boqib, o'z yoshiga nisbatan qiyin so'zlarni dadil talaffuz qilayotgan bu bolajonlar O'zbekistonning porloq kelajagining bunyodkor yoshlari. Bo'lg'usi deputatu, shoiru, yozuvchilari. Axir bu dargohda sirdaryoliklarning faxri, shoira Halima Xudoyberdiyevaning bolalik yillari o'tgan. U kishining izdoshi bo'lishga intilish kuchli, jo'shqin ijodlariga havas bilan katta bo'layotgan yoshlarni bu muassasada ko'plab uchratish mumkin.
Tumanda 54 ta umumta'lim maktabi mavjud bo'lib, shundan ushbu maktabdan 4 nafar pedagogning ishlari ommalashtirildi. Jahongir Ibrohimovning ham pedagogik faoliyati ular safida. Ustoz, murabbiy. Bu so'zlar zamirida kelajak drayveri mujassam. Shogirdlarning hayotda erishgan har bir g'alabasiga asos aslida ustoz va murabbiylarning ko'z nuri, mahorati, mehr va ilmga to'la daqiqalardir. Muvaffaqiyatlar sari qadam bosayotgan shogirdiga qarab ustoz, endi sizning davringiz keldi deydi. Aslida bugungi yutuqlarimiz bu sizning yillaringizdir. Aziz ustozlar.